Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar, kanalimiz a'zolari. Shu videolarimizga bir like'dan bosamiz, qo'ldan kelgancha поддержка tursin deb umiddamiz. Sutdor ana bola sigirlarning narx navolarini so'rab o'tamiz. Qo'ldan kelgancha telefon nomerlaridan muloqot harakat etamiz. Bemalol telefonlashib, savdolashsangiz bo'ladi. Videolarimizda xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz. Usta, assalomu alaykum. Kimda tusmi? 20 deb turibmiz. 20 million bu. Ichi nechik buni? Ha? Ichi nechik? Bo'g'oz Bo'g'oz. 3 oylik. 3 oylik bo'g'oz. So'zkilarni 4 ham sog'. Ova ber. So'zkilarni ham 4 butun dedi. Mol salgina xo'rroq ekan, lekin oriqroq ekan. Mol Голштин variant. O'ting, o'ting, брат. To'y. Usta, nechanchi bolasi buni ichi? 2. Ikkinchi bolasang. Bo'ylari ham ajoyib baland narsa. Shunda 2 oylik bo'ldi, dezmi ichini? 3 oy. 3 oylik. Garantiya berasizlar ichini. Ova ichine garantiya. Yeb ichine pisandli, лечения lar qilingan. Ova ber. Hamma o'zine garantiya 100%. 100%. Neni moli bu? Gullandik. Gullarning moli. Firmaniki o'xshaydi. Ova. Telefon nomeri ayting, qiziq qilsa telefonlashadi. Yo'q, bezovta etadi o'zi. Biz aytamizlar. Kechdadan bo'laveradi, bir oydan so'ng. Shu kech turmaydilar, aytamiz. Ayting, savdosi pishsa oladi. Yo'q, telefon nomeri. Suti necha litr buni? Suti tomog'ida beraveradi 5-6 litr. 5-6 litr suti bor. Yaxshi, usta savdosini bersin. Bunda местный. Местный qop-qora varianti. Ajoyib. Necha so'm ekan bu? Yaxshi, necha so'm bu? 16 million. 16 million deb turibdi. Ichi bo'g'oz o'xshaydi bilan. Necha oylik bo'g'oz? 8 oylik bo'g'oz. Nechanchi bolasi? Uchinchi bolasi. Ichindagi uchinchi bolasi. Лечения lar qilingan. Neni moli bu? Gullarning moli. Telefon nomeri ayting, qiziqqanlar bo'lsa. Ayting, ayting. 99 Ova. 740 14 13. 14 13. Izi bormi yana? Qirq dedi. Izi ko'p. Bemalol telefonlashib savdolashsangiz bo'ladi. Ajoyib narsa. Ichi nog'a qo'yilganmi yo semental, sementalmi? Ichi semental qo'yilgan. Pisatlab berasizlar, hayang u taraflama. Tekshirtirib kelib olaversin dedi. Necha bo'ldi bu? 9,5. 9,5 ikki 9,5 zo'r. Ajoyib. Ajoyib. Bular necha so'm yana bola? 22. 22 million. Bolasi nima u? Qachon ko'paysinlardan, eng? Sutini ichik buni. 3-4 litr sochkalari butun ekan, eng. Nechanchi bolasi bu? Ichi nechik? Ichida 2 oylik. Ichi 2 oylik. Shoxlar ham yo. Ko'rsa iloj yo'q, muomalasi desa iloj yo'q. Ozgina paqqam aytib kelmasa, muomala misol uchun. Necha so'rab turibdi? 16 ga so'rayapti. 16. Ichi 4 bolasi deydi. Ichi 4 bolasi. Bir qo'ygandan. Olsa telefon nomeri ayting, qiziqqanlar bo'lsa telefonlashadi. Shunda sotasizmi? Shunda sotib ketadi. Savdo sotib tutdang, qancha sotasiz? Ajoyib. Nima deysiz? Assalomu alaykum. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, yana qo'yamiz. Bolasimi? Uchta bolasi, ichan bo'g'oz. Ucham bo'g'oz. Necha so'm bo'ldi bu? Sotilding? 22 ama. Necha so'm bo'ldi savdo? Tuba chiqarsan, 37. 37. Chiqar. Ikki beradi. Oladilar, oladilar buni. Bolasi ikkichami? Ova. Icham bo'g'oz, ang? Ichan bo'g'oz. 3 variant ino. Uchinchi oylik bo'g'oz buni ichi. 3 oylik bo'g'oz. Javob. Ichi nima qo'yilgan? Sementala. Oo, Tepazak. depasini bu. Nerede tutuşucu pullarla? Ya alın alın. Madem şunca pul ben tutmam. Bırakmadan bakayım. Ey, ey, yakalaş. Hemen falan son gidelim da. Yakalaşmadın mı sana? Ey mag'ara kapullarni Bering, bering usta to'g'ri kelsa, uring. Usta uyni ma'lummi? O uyda moli. Uyda bormi yana? Bor, bor. Nechanchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Uchindan. 3 oylik bo'g'oz. 3 oylik bo'g'oz. Oching telefon nomerlarini, qiziqqanlar bo'lsa. 97lik Ova 605 Ova 49 81. 49 81. Ang. Ne nima oladi bu? Bu yangi bozor O'zbekistonning moli. Yangi bozor O'zbekiston. Mol dedi, mol. Enasini ham gap yo'q, baland narsa ekan ajoyib. O'kitchasi ham o'zi bilan tenglashibdi. Pishdimi soda? Bering axir. Ona uring endi, uring. Ay, savdo yomon bo'lib ketdi. Aling ay, uring usta, uring. Bering. Gap topdi molmi? Enasi bilan teng. 37,5 million so'raldi. 40 bo'lsa beriladi deb turibdilar. Bolasi ham ajoyib narsa. Hem 40 to'rtta beriladi, hem 40 to'rtta beriladi. 42 milliondan uyda so'raldi. Bu ichi sementroq qo'yilganda desang, Ova. javob ahang. Ova, bu Galishdan qochgan. Bu Galashdan chiqqan deb. Ichi sementdan aniq garantiya. 100%. Ya uydagi 1 tonnalikdan chiqqanmi bu? Ova, 1 tonnadan 1 tonna 200 chiqqan. 1 tonna 200 dan chiqqan deydi, shundan chiqqan deydi. Galashdan chiqqan deydi. Ichi semental deydi. Ajoyib narsa. Yaxshi usta sadosini bersin. Yana mesni, ajoyib. Bu gibrid o'xshaydi bang. Gibridmi bu? Semental qo'yilgan shunday. O'kitchami bolasi? Bolasi o'kitcha. Anasini 4 so'z kelsam ishiymi? Sutini necha litrmi anasini? 5-6 litr suti bor dedilar. Bu nechanchi bolasi? 4. Ichi nechik? Ichi yo'q, qisirang. Qisiram boqsa bo'ladi ekan undan uni. Bolasi o'kitcha variant. 4-5 litr suti bor desang, neni moli bu? Bo'yachi? Bo'yachi. Nerda u? Shu yerdan Shavatni o'zida shunday. 4-chi bolasini boga aytib sotamiz dedi. Bu doktorda qo'lim mol ichida Bu uyni molimi? Ya olib sotadimisiz? Uyni molini chizimda turibsiz bilan. 25'te. 25 bazan necha qo'ydim? 19 20 18 xizmat qiling. 20 da ostida berjakmisiz? Telefon nomeri qilamizmi? Qaysi? 88'lik 740 75 00. 75 00. Shavatli moli dedilar. Pisandliya beraman deb turibdilar. Bemalol telefonlashib, savdolashib qilaverasiz. Mana bolasi o'kitcha variant. Bolasi o'kitcha qang? Limuzin. Shunda limuzina qo'yilgan bu gibrid shunda, to'g'rimi? Gibrid deb aytamiz. Ajoyib bolasi ham samiz, e'tiqodni o'zidan. Chiroyli bu bolasi. 28 avgustda tug'ilgan. Enasini sutini ichibmi? Sakkiz ten yurtdan chiqib kerak hozir 2-3 litr sog' bolasi. Unda bir 4-5 litr beradi. Beradi. Azon kech 5 litrga palvon. Azon kech 5 litr beradi. Ne nima bu? Gullandik. Gullarni nima? Bahosini necha aytdingiz buni? 28 at. Bozor necha qo'ydi? 23 so'rab. 23. 23 toshsa berasizmi? Havo, astag'firullah. Ayting telefon nomerlarini. Telefon nomeri yo'q bo'lsin. Yo'qmi? Yo'q. Действительно yo'qmi? Действительно yo'q. Unda davom bor ekan-ku. Mollar lekin zo'r ekan. Ajoyib narsa. E'tiqodni o'zini enasini ham, bolasini ham. Bolani ham zo'r beribdi. Assalomu alaykum. Bolasini ham o'kitchami? Qachonmi? Ko'paysinmi? Ko'paysinlardan. Nechanchi bolasi bu? 4-chi bolasi. Ichi nechik? Endi keladi. Suti nechik buni? 7 litr beradi. Sochka. 4 sam ishidan sochkasini. Oh, Gap tutma ya. Gap tutdi. Gap tutdi. Geldi, nerede geldi deng. Bolasi necha oylik bo'ldi dedingizmi? 3 oylik bolasi. 3 oydan beri kelmadim shunda bu bola. 3 oyda 3,5 oyda keladi. To'rtinchi bolasi dedingizmi? Shunda ikkinchi, beshinchi bolasi bo'lsa. Neni mol dedingizmi? Shavatniki. 7 litr suti bor dedingiz, ang? Ozongacha. Ozongacha 7 litr suti bor. Telefon nomerini aytamiz qiziqqanlar bo'lsa. 91 91 279 90 60. Kulonchi dedingizmi? 23 ta. Chechki bozor. 17. 17 17 dosta berasizmi? Xolos. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Bolasi ham 3 oylik narsa. Kichkina narsa emas. O'tib ketdik manang. Bolasi dumigina yuribdi dedingizmi? Necha kunlik bu bolasi? 5 kunlik. Ay mazini ko'rar, ena bolasi lumigina gibrid deydilar. Чисто o'zi o'xshaydi. Qachar lekin bolasi. Onasini ham sutdan rivojlantirgan, suti bor variantdan. So'skalari 4 sam ishchimi? Yuvoshlik anang. Yuvoshlik ham zo'r. Unday emas. Bu yerga kelib g'iltatib turibdi. Bozorga enang. Havo g'iltatmaydi. To'g'ri borib sog'arasan. G'iltat. Orqalari o'jak чистый lumijin bor. Lumijin beribdi-ku, ang чистый. Bahosini necha aytdingizmi? 32 deyman. 32 bozor necha qo'ydi eng patolog. So'rayveradi, kimlar qilib past so'rab turibdilar. Telefon nomer aytamiz qiziqqanlar bo'lsa. 90 dan 719 Havo. 0980 4980 0980 0980 Boyrachidaman. Boyrachidan soatni shundan telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Uyda yana bormi? Savdolonlar. Bor, pisandli beraman sonni. Bu ham tez dog'adi. Yana bormi? Nima varianti? Meshnimi? Shu mesni mol shuni narsa singlisi. Buni ichini uch kuni. Tala qo'yib Ichi sement alang. Uncha deysiz? Kelishamiz uni. Bu ham shuni aytib qoldi shundanmi? Biz ham. Mana ham sen bizda turib turadi. Telefon nomerini bir aytib qo'ying, xatolashgan bo'lmadim. 719 90 dan Hava 0980 980. Boyrachida. Boyrachida deb turibdilar. Telefonlashib bemalol savdolashib olaverasizlar. Uyda yana bor deydi. Ustachi son bu? Ha? 23 bor, 23. 23 mi? Yaxshi. Hozir olamiz. Yana geldik. Bolasi nomini? Qocharmi? Men tushuna qilaman. Yana bir tutdi. Suti nechikmi? Suti 10 litr edi, 11 tutdi 10 litr. Yesa ichsa, Yeb garantiya. Yeb ichsa 10 litr suti bor dedi. Yaxshi boqilishi kerak-da, uning uchun bang. Havo haftalik bolasi. Haftalik bolasi o'kitchang. Qachar Qachar. Haftalik. Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Vaksinalar qilingan. Bolasidan o'jakina qilinganmi? O'jakina qilinganmi vaksina? Yo'q, hali bir hafta bo'ldi tug'ilgandi. Og'a odam urdirib beradi endi uni. Neni molda dedingiz? Pulini aytdingiz? Puli 26 da. 26 bozor necha chiqdi? Bozor 21 ga chiqdi. 21. 22,5 23 bo'lsa beraman. 22,5 bo'lsa berasiz shundan. 22 bitadi bu shunda usta. Shu bitib boradi. Nima bo'ldi evda turibdi? Yipinildir, yipini. Bunday ham bo'ladi. yana. Part chiqartdilarmi? Yillar nima bo'lmasa havo qiziqli yillar shu. Ay, Shundan 22 bo'lsa beramizmi? ay. Bilinma. Havo berib ketdi mana. 22 bo'lsa bitami shunda bu? To'rtinchi bolasi dedingizmi? 22,5 bo'lsa bitadi. 22 ham bo'lsa berasiz. Telefon nomerini ayting asa. 95 Havo 585 Havo 85 95. 85 95. Shavatni moli. Havo qo'shib Qo'shko'pirni moli. Bemalol telefonlashib savdolashib olasiz. 10 litr suti bor deb turibdilar. Ozongech. Bo'ylari ham baland ajoyib narsa. Necha so'm ekan bu? 23 million. Bolasi o'kitcha? Semental o'xshaydi bu, ang. Gibridlashgan. Onasini ham so'skalari butun. Onasini ham bo'ylari 1.5 chiqadi. Birinchi bolasimi? Birinchi bolasi. Neni moli bu? Shavatni moli. Vaksinalar urilganmi? Ya, bolasi semental gibrid. Keyin verib qo'ysangiz, hadam ikkala bo'ladi bu. Bozor necha so'rading? 18 oldu. 18 19 18 so'rab. 18 so'radilar. 19 bereceksizmi? Telefon nomeri qaldıramızmı qiziqqanlar bo'lsa? 91 91lik 432 432 ayting. 05 06 05 06. Üstün chiqmi? 78 litre pisentli. 7-8 litrni pisentliga berasiz, ha? Yani şu an tut. Mal pisentlidə tutdular, 100% sağlamda tutdular. Telefonlaşıb bemalol savdolaşıb ola verəsizlər. Bolası küçə var yəni. Son bo'ldi bu? 11 milyon. O'kitchang. Qachon milyon? Qachon ekan? Qisib. 11 milyon. Savdo tutdi. Necha soat tutdilar va? Yo'q, istab turganman. Kurs. So'diraman mal. Oho. Bo'ldi, bo'ldi, брат. Necha yaxshi. Rossiyskiy порода aynan. Bolasi nom variantmi usta? Assalomu alaykum. Sementala gibrid. Sementala gibrid. Nesini to'rt boqam ishida. Ustalar qilyapti-ku. Bolasini ham biz bering axir buni. Bolasi to'y tutdi ko'ring. Bolasidan tashqari qancha suti bor buni? Bolasi pachka. 12 litr sutini pisentli Ajoyib. beraman. 12 litr. 12 litr sutini pisentli beraman dedi bolasidan tashqari dedi. Bolasi sementala gibrid dedi. Yeb ichimini pisent. Kombayn Tikanni yedim. Kombaynga dumam tikan deyman. Oh, bo'ldi. Tufalam, tufalam. Yana yaxshi mol qarab turganlar 100% pisentli deb turibdilar. Bolasi o'kicha o'ynading. Qachon? Qochar bolasi. Necha kunlik bu? 17 kun. 17 günlük. Ya sementala gibrid. Adami kalob bo'ladi. 12 litr suti bor bolasidan tashqaring. Havo. Puli necha so'm buni? 35 so'm aytdim, kelishiladi. 35 million so'm. Ne nima bu? Sovatlik. Shavatniki. Telefon nomeri ayting qiziqqanlar bo'lsa. 88. Biz bozor necha so'radi mana telefon nomeri so'rabmiz to'g'ri. Bozor har kim har xil so'raydi. Eng Bozor baland necha so'm so'radi? bozor 29 300. 29 300 so'radi. 29 yarim bo'lsa berajaksizmi? Yo'q, oshadi ular. 30 mi? 30 deydi. Kelishiladi og'a. Ayting nomerini kelishadigan bo'lsa. 88. Havo, 045 havo 0550. 0550. Havo. Shunda kelishib, savdolashib berasiz. Pisentli axir. Bolasidan tashqari 12 ta suti bor deb turibdilar. Variantlar ham bor ekan. Vaksinalar urilgan. Kecha sog'dan qaraydi deb turibdilar. Choylik bo'g'oz bu. Bir oy doğadi. Bir oy doğadi xudo xohlasa. Hali sut yelini yormabdi lekin, ang. Birdan yelili. Birdan yoradi dedi. Ne nima bu? Shavatnik. Shavatniki. Ichidan oq qo'yilgan buni. Ko'p odamlar ichidan qiziqadi ammo sement almaykan dedi. Yurt mesniya qo'yilgan, ang. Mol pisentliga beriladi. Puli necha so'm? Ularni 18 attir. Bozor nechaga so'radi? Bozor kirib 15, 15 yarim so'radi. Necha bo'lsa berasiz buni shunda? 16 dan oshsa beraman. 16 dan oshsa beriladi. Telefon nomeri ayting qiziqqanlar bo'lsa telefonlashib savdolashaveradilar. 99'lik Havo 354 70 12. 70 12 ang. 9 aylıqqa qaraqan doğad dedi 15 illərə. Hov. Assalomu alaykum. Negasiz? Bormisiz? Yo'q, kanal o'zgardi. Kelaverin, Kelavering. Xorazm deb chiqarasiz kanal. Xorazm deb, Ha. Ana ey, bolasi o'kitchami, qacharmi buni? Ya, o kasal o'tirganmi ya bolasi? Dermatit. Ama bolasini o'tgan. Enasida yo'q. Enasida yo'q. Enasida lichina qilingandanmi suna? Bolasina qilinma. Yaxshi davolab bilgan bo'lsa doktorlar. Молодец. Значит, sog'lomda. Necha so'm bu yana bola? 26 bolasi qacharmi? 26 millionmi? Ama içinden bak. Qachon? 4 aya qarab ich. Bolasi necha oylik buni? Bolasi 5 aylik. Bolasi 5 oylik, ichi 4 oylikmi? Bolasi 5 ayni do'ldirmadi hali. Sirası sho'xlik aytib berdi enasi. Ha. Yanında öküzü var. Buni so'rabdik bular. Yo'q. Ichi nimadan chiqqanmi? İçi Şved'den. Shvediya qo'yganmisiz? Şved iç firmada. Firmada Shvediya qo'ydi. Ay sutini chiq buni. Teyinda bolasi yuriydi. Lekin u 4-5 litrdan sutni dimlamaydi mol. Xorazm. 4-5 litr sut beradi bular endi. 100% Beradi, ava. 4-5 chiqarmay tushirdidan chiqmadi. Mol yaxshi. Birinchi o'chaki. Bozor necha chiqdi? Olay. Ayting. Necha so'm chiqdimi bozorning patolan? 22 million so'm. 23 olsa berjaksiz. 23 ochsa, 23 ta ochsa berasiz. 3 oylik bo'g'ozlarlarmi? 4 oy yaqin. Enasi 16 million so'm. Anasini o'zinimi? 4 tish qachon? Tish. Uyda yana izi bormi bilan? Ayting bu telefon nomerlarini qiziqqanlar. 88lik Ava, 171 ava. 80 90. 80 90. Yaratdi. Navro'z Sobirov. Navro'z Sobirov. Chap ko'pirni moli. Bemalol pisandga beraman deb turibdilar. Savdolashib olaverasizlar. 23 ta ochsa beramiz. Ichi 4 oylikka qaragan. Usta chizma tus buni. 24. 24 million. Bolasi o'kitchami? Qochar. Suti nechik? 6 litr ozon geç deydi. Bor bunda, bor, sut bor bunda. Nechanchi bolasi bu? 3. 3-chi bolasi. Neni moli bu? Ay 12. Voy 12. Bozor nechaga so'radim uni? Bozor so'rab 18 19. 18 19. Shunda 19 dan oshsa beriladi bu mol, ang. Necha 19 yarim bo'lsa beriladimi? O'yli moli axir? 12. Vaksinalar urilganmi? Havolanmish. Telefon nomerini aytib qo'y. 93lik Ova, 090 ova. 25 12. 25 12 ang. Bir qator orqalarini ham ko'rsatamiz, mana qiziqqanlar bo'lsa. Yerlar katta ekan buni. Bolasi necha oylik? 4-chi bolasi yo'q, oylik. 4 oylikmi? 4 oylik bolasi. Bolasini sutdan qisib o'xshaydi uni. Yaxshi bo'ladi. So'mda tus buni. Assalomu alaykum. 22 so'mdan. 22. Bolasi nima? O'kitcha bolasi. Necha kun bo'ldi bunga? Bir kun bo'ldi. Bir kunlikgina bolasi o'kitcha bo'lyapti. Suti. 3 kun tangda bo'ldi. O'g'izini necha tutdi uni o'g'izi? Sutini bilinmaz, sog'ib ko'rmadim. Sog'ib ko'rmadim. Ozonda tug'di, kechirib Xorazm. boylab ek keldim. Yer nima bu? Shavat Moskva kolxozi. Shavat Moskva kolxozidan man deydilar. Necha so'radi usta? 17,5. 17 bering. To'g'ri kelsa bering. Olib men bo'g'azini olaman, to'ldirib sotaman. Ber. Bo'g'ash. Non talab odam sizga aytmoqchi, to'g'rimi? To'g'risini to'g'ri aytgan yaxshi. Shunda uyda bor bo'ladi, ang. Bo'g'azi bor. Bo'g'azlari bor. Bo'g'anni ikkini ek keldim. Birini sotdim. Biri yine turibdi. Yine mashinam doimki ek keldim yine. Mashinada keldim yani. Ova, doim Sizda o'tirmak kerak bitta. Ova. Uchinchi kun tongda tug'di. Av kechrakina boyladim, bozor ek keldim. Sherzod berasanmi? Bunga beraman mana. Nechanchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Bola o'kitchi. Chiqarma. Telefon nomerini ayting, qiziqqanlar bo'lsa. 88 360 04 55. Uyda bor yana izi. Bo'g'azlari bor, tayyor. Bo'g'azlari, tayyorlari bor deydi. Savdolashib olaverasizlar. Bemalol. To'g'ri, rahmat. Sutini sog'ib ko'rmabdilar. Tug'ilganda bir kunlik. O'kitcha bor yani. Ko'p qizil ajoyib narsa. Onasini bo'ylari 1.10 chiqadi. Uzunlik ham ajoyib. Disk narsa emas, geng narsa. Al mallikına gürüm yok. Bu Qo'ronlikini 100% sog'liqini. 100% sog'lomlik, 100%. Vaksina qilingan ekan onasini. Ova, vaksinasi, kasalchilik narsa yo'q. Olgandan keyin bolasini ham qilib berish kerak. Bir ikki kun o't cho'p tashlagandan keyin odam o'rgangandan keyin Ava. Shunday deb oladi. O'jakini yuvarib bo'lgandan keyin turadi. Ava bir soat vashekka. Ava. Lekin o'jak endi yurdi, gechda boyladimmi, oqqatdim, sog'ib ko'rmadim. To'g'risini to'g'ri aytgan yaxshi. Hozir bo'g'azini, yo'q, bundan boshqa do'g'anni sotdim. Necha berdingiz? 24 milliona berdim. Uniki ham o'kitchamadi? Uniki ham o'kitcha. Uni o'chak ishini haftalik edi uniki. Haftalik o'kitcha. 10 litr suti bor edi. O, Soatlik 24 milliona berdim. ajoyib. Zo'r savdo bo'libdi. So'ng siz 17,5 sotibmisiz? Ha, bering axir 17,5 to'g'ri kelsa. Ur. Uring. To'g'ri, rahmat so'raningiz chinamdan, lekin tegmay tutibman. Men ham olib qo'yibman. Qo'ysan temashiligin ur. Bir oydan baktım, kelib ina tutibman. Sağ biçelim onu ver. Bering. To'g'ri. Tatmang yaqindan uring. 19 olsa beraman. Ama bu chala mala emas, qip-qizil qo'shiray. Ben çala deb turibman endi axir. To'g'ri. 17,5 so'radilar, 19 olsa beraman deb. Ver. Beraman. Boylayın. Mana shu pul bo'lsa berib beraman. Bu nodan qochgan bu? O'zlarimizni местный moldan qochgan. Buni endi bilinmay, Limuzin ham o'xshamaydi axir, limuzin desa. Bo'g'ozini oldim, to'ldirib keldim. Ne istaylar? Bo'g'ozini Ya kichikroq olaman. o'kichadan qochgan. Buni otasini, enasini bilinmay. Olib sotgan odamsiz. Ova, olib sotarman. Non talab. Non talab. Bo'ldi. Savdosini bersin usta. Rahmat. Yaxshi. sog' bo'ling. Подписчиктар, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Xatolar, kamchiliklar bo'lmasa uzr so'rab qolamiz. Sizlardan iltimos, shu videolarimizni bir layklarni bosib, kanalimizga подписка etib qo'yinglar. Yaxshi manfaatli videolarni chiqarishga harakat etamiz. Hammaga rahmat. So'ng usta simental. Surtgan yo'q, molni surtdik. 40 million so'm. Ichi bo'g'ozang? Ichi bo'g'oz variant. 2 oylik? 1 oylikda. Birinchi bolasimi? Ko'ramiz, zo'r o'z ekan, bo'ylari ham baland. 40 million deb turibdilar. Bozor necha so'radimi usta? 35. Fermer molimmi? Meniki. Uyda boqilgan. Vaksinalar qilingan, ang. Neni moli bu? Yangi bozorniki. Adresini aytib qo'yamiz, qisqa telefon olib. Sotiladimi? Yaxshi so'rasin bersin. Semental. Ajoyib narsa ekan. Zot ham bo'ladi deb turibdilar. Usta chiqmagan bu 45 million bozor necha chiqdi? 38 million. Hali o'jakdi bang. Ne nima bu? Shavat. Shavatnikimi? Telefon nomeri qoldiramiz, qiziqqanlar bo'lsa. Sotiladimi? Sotilib ketsa, Savdo sotibmi ya? Aytavering. 94 Ava 811 33 99. 33 99 ang. Savdosini bersin. Bo'ldi bu. 10,5ga oldim. Ikkisimi yo har qaysimi? Ikkisi. Ikkisi 10,5 million bo'ldimi? Necha oylik ekan bular? Oylik necha bilan? Endi 3 oy, 4 oy bo'lgan. Bular nechik? Birisi urg'ochi, birisi erkak. Urg'ochi ikkisi. Ikkisi ham eng ko'paysin variant. Mana. Ajoyib narsa. Toy ishqibozlarni olib turlar bular. Ikkisini 10,5 million olib turlar. YouTube'a getdiysiz ağaysan. Milyon olib turlar ikkisini. Mana toy bolalar. Biz otni sotib netdik-ku, berberdik. So'y beshak berberdik-ku otni. Kim keldi? Egasiniki. Bobni getirmi? Ava gati Bobur eshitdingizmi nima deb turganmi? Ma gati xudo xohlasa.